Assalomu alaykum birodarlar, yaxshimisizlar? Mana ko'p kishi ziyoratchilarni ko'rgani kelganda shu zamzam ichaylik deb kelishadi. Lekin afsus, ko'pdan ko'p kishi odamlar ziyoratga kelgan keluvchilarda aldaydi. Masalan, zamzamni kam olib ketadi. Yoki mulla hoji to'yxona haj paytida kelganda muncha odamga qanday yetkaziraman zamzam deydi. Bir filakka bir piyolacha qo'shib qo'yadi. Vallohi lazim, men buni ko'rganman. Mumkin emas. Olimlar aytadiki, la yajuz, mumkin emas. Sen Alloh taoloni baytiga kelasan, ziyorat qilib ketasan, keyin yana iqib borib yana odamlarni aldaysan. Unda ko'ra rost bilmayding, biz zamzam olib keldik, tugadi. Uzr. Chunki bizda ko'p kishi ziyorat qilgani keladi, shularni qo'ldan zamzam ichaylik. Alloh taolo bizdan chiqib yetkazdirsin deydi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytadiki, afzal hadiya deydi Makkadan deydi, zamzamlam xurmo deydi. Ya'ni zamzamni yetadigan suv yo'q, mashalloh. O'shaning uchun umratchilar, hojilar to'g'risini aytinglar, odam zamzam bor edi, lekin tugab qoldi deb. Mana shuna gaplar. Hurmat bilan Baxtiyo, Makka shahridan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. اخیاد زام کم کم زام زام لے کبیر کبیر کم منا مکه ده زام زام لرده ستاده منا او کتاس 10 ریال هدا کبیر 15 این کتاس منا بو 20 10 لیتر لگ بو 15 منا بو هدا 10 بو 10 لیتر لگ 10 ریال Lekin hojilar borsa davlatdan beriladi. Masalan, biz kelganmiz, bizga 5 litr podarka bo'ladi firmadan. Lekin bir xillar, mana bir xillar mana bunda sotib oladi. Kanistr, kanistrga o'zlari zamzam to'ltirib oladi. Mana bu ham zamzam uchun. Mana shuni oladi odamlar. Keyin zamzam to'ldirib oladi. Zamzamlar. Sotiladi. Endi buni ko'proq arab davlatlar olib ketadi. Buncha ularga uzoq emasda, bir xil avtobusda keladi, 40 litr, 20 litr bemalol olib ketaveradi. Ha, mana shuni mana. Mana shuni mana 20 litrlik. Buni endi ko'proq arablar olib ketadi, chunki ularda avtobuslarga ijozat beradi. Har bir odamga 20 litr, bir xillar 40 litr oladi, lekin samolyotda ketadiganlar unda qolib keta olmaydi. Chunki mumkin emas, yo'q, mumkin pulini beradi. Ana shunaqa gaplar. Mashalloh, tabarakalloh. Qadi. Mana. Kamada xi fozi. Qadi 5 riyal. Ana shu bo'shi 5 riyal ekan. Asagir 3 riyal, e? Kichkinasi 3 riyal. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom deydi. Charchadi. Mana katta kanistrda faqat arab davlatlari olib ketadi. Turkiya ham olib ketishimga agar avtobusda kelgan bo'lsa. Mana hammasi zamzam uchun. Qani, o'rta olsa, yaqin bo'lsa, hamma 20 litr, 20 litr olib ketsa. Mana ular mana. Mana shunaqa, mana shunda mana zamzam sotadi. Ay, kulli zamzam, ya'ni asli tozam esa, mana toza deyapti. Lekin yaqinda Makkada televideniyadan ko'rsatgan edi, falshivi zamzamni ushlagan, suvni o'zi ekan. Haji, assalomu alaykum, haji. Mana 10 riyal deyapti. Ana shunaqa afrislarni ham ushlagan. Mana dekabr oyi juda ham issiq, mashalloh. Assalomu alaykum. Alhamdulillah. Odam zamzamni to'yib ichib olishi kerak.